boshdan armasa kulfatlaring ham, ko'rinmay qolarkan ulfatlaring ham. Sensiz o'tmas edi suhbatlaring ham, kimlar yig'ladi-yu kimlardir kuldi, kim biladi, odamlarga nima bo'ldi? Muruvvat so'rasang ta'na qilishar, shaytondek yuz mingta nag'ma qilishar. Haqiqat mas nohaqlikka sajda qilishar, hissiz yuraklardan paymona to'ldi, kim biladi, odamlarga nima bo'ldi? Ulardan dunyo mas mehr so'rardim, mayli mag'rur boshim egib turardim, peshonaga yozganini ko'rardim. Mehru muhabbat ham xiyonatgacha, keling o'zgarmaylik qiyomatgacha. Nima ham so'rardim ko'ngildan bo'lak, faqat haqsizlikdan charchadi yurak. Yashashsa mehrni qilishib ermak, kulaman yurakda ko'z yoshlari to'ldi, kim biladi odamlarga nima bo'ldi? Yelkangdagi qo'llar bugun bo'g'zingda, yolg'onlarning aksi turar ko'zingda. Dilmurod, hamma ayb asli o'zingda, bugun ahvolingga maymunlar kuldi. Bilmadim odamlarga